Buxoroda prezident tashrifidan oldin tashqi reklama jihozlari ommaviy ravishda ruxsatsiz olib tashlanmoqda. 16-yanvar kuni soat 2lar oralig'ida Islom Karimov ko'chasi joylashgan do'kon va ofislarning tashqi reklama jihozlari tadbirkor u yoqda tursin, hatto uchastka nozirining xabarisiz olib ketilgan. Xo'sh, sizningcha bu ish qonuniymi? Davlat organlari shunday qilib tursa, dardingni kimga aytishingni bilmaysan kishi. Prezidentimiz tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlanglar. Ular faoliyatiga to'sqinlik qilganlarni men kechirmayman deb turgan joyda bularni qilib turgan ishini qarang. Qidiruv deb e'lon berilgan 13 yoshli Abdullohning jasadi suvdan chiqdi. Barchaga rahmat ushbu qidiruv e'lonini tarqatishda yordam bergani uchun. Alloh o'z rahmatiga olsin. Ota-onasi yaqinlariga sabr bersin. Jarrohlik amaliyotlari tarixida birinchi marta bemorga donorlik qo'l va yelkasi ulandi. Fransiyalik jarrohlar qo'l va yelkani ko'chirib o'tkazish bo'yicha noyob amaliyotni uddaladi. Jarrohlik amaliyotlari tarixida ilk marotaba qo'lsiz insonga qo'l va yelka ulandi. Ko'chirib o'tkazish Lyondagi klinikalardan birida amalga oshirilib, jami 15 soat vaqt sarflangan. Retsipient 26 yoshda tok urishi oqibatida nogiron bo'lib qolgan islandiyalik sobiq elektrik edi. Ommaviy axborot vositalarining xabar berishicha, amputant o'ziga mos keladigan donor organlari topilishini 5 yil kutgan. Lukashenko Belarusda namoyishlar tinmayotganida Rossiyani aybladi. Belarusdagi norozilik namoyishlari koronavirus pandemiyasi tufayli chegaralar yopib qo'yilgani uchun cho'zilyapti. Bu haqda Belarus prezidenti Aleksandr Lukashenko jurnalist Naili Askarzoda bilan intervyuda aytib o'tgan. Lukashenko Belarusda prezidentlik saylovlaridan keyin ilk bor namoyishlar o'tkazilmayotganini ta'kidladi. Mashinalarni ag'darish, gay avtomobillarni yoqish 2010-yilda hukumat uyushturm qilingandi. Bizda haqiqatan hukumat uyushturm qilingandi. Yo'q, bunga o'rgana olmaysan, ammo bu fakt degan u. Uning fikricha, Belarusda avvalgi saylov natijalari bilan taqqoslaganda hech qanday favqulodda holat yuz bermagan, ammo ancha cho'zilib ketgan. Negaki, hatto sizlar chegarani yopib qo'yingiz. Rossiyada ishlagan bir necha ming kishini siz siqib chiqardingiz. Ular bu yerda qoldi, ammo ishlashni xohlamayapti. Men sizni tanqid qilmayapman. Shunchaki noroziliklarning cho'zilishiga sabab bo'lgan obyektiv sababni aytayapman, deydi prezident. Ma'lumot o'rnida Belarusda ketma-ket 5-chi oy norozilik namoyishlari davom etmoqda. Ular Respublika Markaziy saylov komissiyasi Aleksandr Lukashenkon 2020-yil 9 avgust kuni bo'lib o'tgan prezidentlik saylovlarida g'olib deb e'lon qilganidan keyin boshlangan edi. Medvedev Trampning ijtimoiy tarmoqlarda bloklanishiga munosabat bildirdi. AQSh prezidenti Donald Tramp va uning tarafdorlarining ijtimoiy tarmoqlardagi akkauntlarini to'sib qo'yish senzuraning keng tarqalishi va raqamli totalitarizm. Bunday fikrni Rossiya Federatsiyasi Xavfsizlik kengashi rahbarining o'rinbosari Dmitriy Medvedev TASS saytida chop etilgan maqolasida aytib o'tdi. Uning ta'kidlashicha, ijtimoiy tarmoqlar Amerikaning amaldagi prezidentiga qarshi qoidalarsiz axborot urushini boshlagan. Shu bilan birga Medvedev Trampning siyosatdan butunlay chiqib ketishi va uning raqamli izi yo'q qilingan taqdirda amerikaliklarning ongida bo'linish saqlanib qolishiga ishonadi. Rossiya Federatsiyasi Xavfsizlik kengashi rahbari o'rinbosarining so'zlariga ko'ra, eskirgan Amerika saylov tizimi ijtimoiy tarmoqlarda va shunga mos ravishda ularga egalik qiluvchi xususiy IT kompaniyalarning misli ko'rilmagan roli bilan bog'liq eng muhim masala chegarasining keskinlashishiga olib kelgan. Eslatib o'tamiz, avvalroq Facebook va Twitter Trampning akkauntini bloklab qo'ygan edi. Namanganda tadbirkorni qo'lini qayirib, ketidan tepib mashinaga solishdi. Shavkat Mirziyoyev: "Tadbirkor bizni ertaga boqadi. Mana shuni hamma bilishi kerak. Biz iqtisodiyotimizni yanada erkinlashtirish, tadbirkorlarga keng yo'l ochib berish siyosatini bundan keyin ham qat'iy davom ettiramiz. Hal qiluvchi ahamiyatga ega bu sohani har tomonlama qo'llab-quvvatlash, uning oldida paydo bo'ladigan to'siqlarni butunlay olib tashlash masalasi davlat rahbari sifatida mening doimiy e'tiborim va nazoratimda bo'ladi. Yana bir bor ta'kidlamoqchiman. Tadbirkor yo'liga to'siq bo'lishni davlat siyosatiga xiyonat deb qabul qilamiz. Tadbirkor bizni ertaga boqadi.
Mana shuni hamma bilish kerak. Kattami, kichikmi, qandaqa lavozimdan qat'iy nazar. Yana takror aytaman. Tadbirkor yo'liga to'siq bo'lish davlat siyosatiga xiyonat. Yana 10 qaror, farmon qabul qilamiz. Nimaga? Endi Sholkovoy put deb gapiradi. Samarqand, Buxorolarda bizda otalarimiz qanday tadbirkorlik bilan qaysi yo'llar bilan borib savdo sotiq qilganini hamma biladi. Hamma uni nima qilgan? Davlat qo'llab-quvvatlagan. O'sha yerda hukmdorlar qo'llab-quvvat, tuyalar bergan, hamma sharoit, lashkarlarni bergan, hamma imkoniyatni yaratgan. Bizdagi nima? Hamma bechora tadbirkorga oyoqqa kishan. Akama, qonun bor joyda hamma savol Qadirdon Toyib Makron Erdo'g'onga yarashishni taklif qildi. Fransiya prezidenti Emmanuel Makron Turkiya prezidenti Recep Toyib Erdo'g'onga Parij va Anqara o'rtasidagi munosabatlarni yaxshilash taklifi bilan maktub jo'natdi. Erdo'g'on Makronning ushbu maktubiga ijobiy munosabat bildirgan. Bu haqda Turkiya tashqi ishlar vaziri Mavlud Chavusho'g'lu ma'lum qildi. 2 kun avval biz Makrondan ijobiy maktub oldik. Unda Makron munosabatlarni rivojlantirish, prezidentimiz bilan uchrashish istagini bildirgan. U hattoki o'z qo'li bilan turkchada Qadirdon Toyib deb yozgan degan Chavusho'g'lu. Unga ko'ra Turkiya yetakchisi Fransiya prezidentining xatini ijobiy qarshilagan. Prezidentimiz mamnuniyat bilan uchrashishini aytdi. Gap avvalo video anjuman va telefon suhbatlari haqida bormoqda deya qo'shimcha qiladi Turkiya tashqi ishlar vaziri rahbari. Fransiya-Turkiya munosabatlari Parij chetidagi Conflans Saint-Honorin kommunasida o'quvchilarga payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi va sallam karikaturasini ko'rsatgan tarixiy o'qituvchisi Samuel Pati chechen yigit tomonidan o'ldirilganidan keyin hamda Makron mamlakat payg'ambar karikaturasini chop etishdan voz kechmasligini aytishi ortidan yomonlashgandi. Bu bayonot qator arab davlatlarida ham fransuz tovarlarini boykot qilinishiga olib kelgan. Munosabatlar yomonlashgach, Erdo'g'on ham fuqarolarni fransuz tovarlarini sotib olmaslikka chaqirdi. Keyinroq esa Turkiya yetakchisi Makron o'z psixikasini davolashi kerakligini aytdi. Shundan keyin Parij Anqaradan o'z elchisini chaqirtirib oldi. Farg'onada Damas hamda MAN yuk mashinasi to'qnashishi oqibatida haydovchilardan biri vafot etdi. Farg'onada Damas va MAN yuk mashinasi to'qnashib ketdi. Ma'lum qilinishicha 12 yanvar kuni fuqaro Damas rusumli avtomashinasini O'zbekiston tumani Daxira Qaqir qishlog'i hududida boshqarib ketayotib, qarama-qarshi yo'nalishda harakatlanib kelayotgan fuqaro boshqaruvidagi MAN rusumli yuk avtomashinasi bilan to'qnashgan. Yo'l transport hodisasi oqibatida Damas haydovchisi tan jarohati olib, hodisa joyida vafot etgan. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston tumani Ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan Jinoyat kodeksining 266-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilyapti. Avvalroq Farg'onada Tiko yo'lni kesib o'tayotgan piyodani urib yuborgani, Navoiyda Matiz ag'darilib ketishi oqibatida yo'lovchi vafot etgani hamda Namanganda Nexia va Cobalt to'qnashuvi oqibatida haydovchilardan biri vafot etgani haqida xabar qilingan edi. 2021 yilda 9 ta yangi elektr stansiyasi ishga tushiriladi. 2021 yilda O'zbekistonda 1387 megavatlik quvvatga ega 9 ta yangi elektr stansiyasi ishga tushiriladi, deya ma'lum qiladi Energetika vazirligi. Energetika vazirligi ortib borayotgan energiya ehtiyojini qondirish choralari haqida axborot berdi. Xabar qilinishicha 2021 yilning oktyabr-noyabr oylarida turk kompaniyalari bilan hamkorlikda quvvati 940 megavat bo'lgan 4 ta yangi issiqlik elektr stansiyalari foydalanishga topshiriladi. Shuningdek, 2021 yilning oktyabr oyida har bir quvvati 100 megavatdan bo'lgan 2 ta quyosh elektr stansiyasini ishga tushirish ham rejalashtirilmoqda. Samarqand viloyatida Fransiyaniki va Navoiy viloyatida Birlashgan Arab Amirliklarining kompaniyasi o'z loyihalarini amalga oshiryapti. Gidroenergetika sohasida ham qator loyihalar amalga oshirilmoqda. 2021 yil iyun oyida GESning Chirchiq bo'z suv kaskadiga kiruvchi Kamolot GES qurilishi yakunlanadi. Shuningdek, iyun oyida Surxondaryo viloyatidagi To'polang daryosida zarchob kichik GESlar kaskadini ishga tushirish ham rejalashtirilgan.